Gaz, suv, svet hamma yo'q bor. O'rtoqlar, hammaga assalomu alaykum. Endi uyda olmasalaring bo'lmaydi, chunki sizlarga zo'r lokatsiyada yaxshi joydan uy topib qo'ydim. 3 xonali, studiya qilingan, spalnisi bor. Полный o'rtada ограждениyani olib tashlashib, kuxnya, zal отдельно qilib bitta butun katta plashatka qilib qo'yganmiz. Bu uy Istiqlol stadionini, Farg'onada Istiqlol stadionining ro'parasidagi domlar bo'lgan. Bati chiroyli qilib o'zimiz remont qildik. Ko'rdilaring, kuxnylargacha almashtirib, suv, svet hamma yo'qlargacha ustanovka qildirib qo'ydik. Qiynalmanglar deb. Bahosi nech pul o'rtoq? 16 ming. Yana jicha-picha tushib berishadi. Bu 16 mingning ichida 4 yil 4 oy to'lab ketadigan joyi bor,